Xullas, lekin biz bugungi videoda Amirchi bilan birgalikda Superman o'yini o'ynaymiz, bolalar. Ko'rib turganingizdek, menda aura bor. Mana shu aura orqali biz o'zlarimiz auralarimizni kuchaytirib turib, eng qimmat lucky bloklarni olishimiz kerak. Короче, bolalar, videoni boshlashdan oldin har doimgidek videoga like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yishni unutmanglar, chunki har bitta videoda men рандомный 5 ta eng omadli bolani друзья ga qo'shaman. Sizlar ham mani друзья ga qo'shmoqchi bo'lsanglar, videoga like bosib, hamma kanallarga obuna bo'lib, kommentariyada yozib qoldiringlar. Короче, challenge boshlaymiz. Amirchi bilan 80 Robux uchun challenge bo'ladi. Nima qilyapsan? Bizda spin bor ekan, bola, spinda aylantiramiz. Nima tushar ekan? Voy, bila, 1,5 foizlik nima tushdi? Ye, 400 dollar ekan, Team Cheese. Voy, bila, 1,5% degan ekan, qimmat narsa ekan deb o'ylabman. Mayli, короче, buni olamiz, kuchaytiramiz. Kuchaytirish вообще qimmat ekan bunda, lekin а так нормальный bo'ladi. Chidasa bo'ladi. 400 ga pulim bor. Endi bunga bizni ana shu aura degan narsasini kuchaytirishimiz kerak ekan. Bu yerda 200 ga 4 million ekan, mana 4 million yig'ib olsam, hozirgina 4 million pulim bor dedi. O'shanga olsam ham bo'lardi. Tekinga yana qanaqadir narsalarga ertaga kirsak, secret lucky block berar ekan. Nima chiqdi deysan? Короче, hozir 1 millionga yaqin pulimiz bor, deyarli 1 million. Ha, 4 millionni kutib o'tirmaymiz, undan ko'ra 200 mingligini olib turaveramiz, bola. Hozir. Nima? Mana, mana olamiz. Iye, reverse kerak ekan unga. To'xtab tur. Uni 1000 ta aura yig'ish kerak, 1000 ta aura. Uni yig'ish uchun mana undan olish kerak-ku. Jinnimi bu? Yig'ib 10 tadan yig'ish kerak ekan o'zi ham bor. Hozir man sizlarga o'yinda ko'rsataman, bo'ldi. 80 sotib oldim. Day, mana uni bosamiz, bolalar. Lucky block otishimiz kerak bo'ladi. Bizda kuchimiz bor va supermenimiz, короче, 100% ushlab olsak, juda ham uzoq qotadi. Давай. Oppa, 100% ushladik. Qani, qayergacha borar ekan, hozir ko'ramiz. Uy, devorni buzib o'tib ketdi. Ye, ikkinchi devorni ham. Uchinchi devorni ham buzdi. To'rtinchi devorni ham. Oy, qaysi zonaga keldi bu? 1,5 x, 1,5 x ham bo'lmadi. Iye, 60 dollarlik Hippomoto. Yo, bu мусор, bolalar, мусор berdi bizga. Nima olding sen? Reverse qildingmi уже? Ha, yo'q, reverse qilinmagan ekan. 120 bo'ldi. Hozir 1000 ta bo'lishini kutyapmanman. Mana bo'lsa 2x qilib berar ekan. Yaxshi. Хотя бы 2x bor ekan. 200 ta bo'ldi. 300 ta bo'ladi hozir. Hozir 1000 ta qilib, keyin reverse qilib, bolalar, 1000 ta bo'lishini kutamiz buni. Bolalar, bizning auramiz 1000 ta bo'ldi va biz reversega tayyor. Dang etib reverse qilib yuboramiz. Уже reverse qilib yubordim. Pulimiz yo'qolmas ekan. Да, pulimiz yo'qolmas ekan. Endi bu yerga 200 mingtalik aurani olamiz. 100 tadan sekundaga ko'paytirib beradi. Nimani? Mandan birinchi o'zing nima qilibdi? Короче, 100 tadan ko'payadi endi, bolalar. 100 tadan bosamiz, hozir нормальный roq ko'paytirib turib, да, уже 1000 ta bo'ladi. 100 tadan ko'payadi-ku. Undan keyin hozir 4,5 millionlik olamiz. Unga ham manimcha reverse qilishimiz kerak. 15 mingta yig'ishimiz kerak endi. 15 mingta. 15 mingta aura yig'ib turib, keyin yangi reverse qila olamiz. Hozirchalik, bola, reverse qilmay qila olmaymiz. Да, hozir ko'pincha 5 ga qilib turib aurani, keyin Supermenga o'xshab lucky blocklarni otishimiz kerak. Qani, давай. 3 ga bo'ldi, 5 ga bo'lishini kutamiz. Obunachilar ham o'yinga kirib olibdi. Munishoh o'yinga kiribdi. Yaxshi, obunachilar biz bilan o'ynayman deyapti-ku. Obunachi emas ekan, sandan kiribdi shekilli u. Да, 5 ga yetadi. Amirchikda obunachilari u. Nima, qayerga otyapsan? Oh, bilna. Qani, bizlar ham otamiz hozir, bo'ldi. Qayergacha borar ekan, nima deb o'ylaysizlar, qaysi zonagacha? Uchidan ushlaymiz, qaranglar, 100 ga. Oppa, 100 ushladik. Yaxshi. Uchdik, давай. Uy, qaysi zonagacha boradi? Oy, блядь, 2x. Yana 2x. Keyingi zonani yana 178 ga keldi. 800 dollar tushdi menga. 800 dollar. Amirchi 2 ga tushibdi mutatsiyalik. Давай, buni zonaga olib borib kuchaytiramiz, bolalar. Mana gipomotni sotib olish kerak. Mana pandachini bananinini esa nariga qo'yamiz. Qani, qancha pulimiz bor? 4,5 million yig'ildi, lekin keyingi aurani narsasini ola olmaymiz manimcha. Aura ko'paytirgan apparatni ola olmaymiz. Qani, hozir ko'rakchi. Nima hosilyapti? Tez chiqmas ekan bunda. 2 soatdan yozuv yozib turar ekan. 4,5 millionligi. Ikkita reverse kerak. Давай, bolalar, reverse qilamiz. Reverse 15 yig'ishimiz kerak. Давай, 15 yig'ib yuboramiz tez. Bolalar, bizani auramiz deyarli 15 ga bo'ldi. Mana. 15 ga bo'ldi. Да, endi 15 ga bo'ldi. San Amirchik уже olyapti mana reverse qilib yuborib. Mana reverse qilamiz, mana 4,5 millionligi. Keyingisi 175 million, mana bu 8,5 milliard, mana 500 milliard, 25 trillion. Voy, бля. Nima? Reverse? 225 ga. Yebat, bu mingtadan beradi meni, da, mingtadan beradi. Bo'ldi, hozir kamida 50 mingta qilib turib, endi qolganlariga otib ko'ramiz lucky blocklarni. Amirchik уже 50 mingta qo'yibdi, bo'ldi, manda hali 20 mingta bo'ldi. Bo'ldi, maniki ham da 50 ga bo'ldi, bo'ldi, 50 ga endi otib ko'ramiz, давай. Qani, nima tushirar ekanmiz? Qimmat bir yer tushsa bizga va dahshat bo'lardi. 1 millionlik bir tushsam. Bos. Oppa! Давай, qayergacha borar ekan, mana ko'ramiz. 6,5 ga. Qani, biz qayergacha bora olamiz? Hozir ko'ramiz, давай. Легендарный ga bora olamizmi? 50 ga da bora olmading, a? Oh. Nechga? 2 ga. Блядь, nima мусор lar tushyapti, sayvar. Sanga 6 ga tushgan, lekin menga mutatsiyali. Tusga bor, tushdi. 130 ga? Kuchaytirdingmi? Ye, блядь, 39 ga beryapti anak. Qaysi 130 ga beryapti sanga? Voy, блядь, пиздец beryapti-ku sanga. Mana bu mutatsiyalik olaman, to'xtab turinglar. Mana kuchaytirish kerak, yaxshi. Bo'ldi, yana bitta otib ko'ramiz. Toy, ozginchani ko'tarish kerak, aurani 100 mingta qilib turib keyin otib ko'ramiz hozir. Bo'ldi, даже bizaniki 150 ga bo'lib ketdi. Да, endi 150 ga otib ko'ramiz. Qani, qayergacha borar ekanmiz? Amish nima bo'lyapti? 7 ga chiling chiling olibdi, 7 galik. Qani, qaysi zonagacha bora olamiz? Amirchik borgan zonaga borishimiz aniq lekin. Qani, 100, 100%, давай. Qayergacha uchamiz? Uy, Commonda o'tdik, Uncommondan ham o'tdik, Rare'dan ham o'tdik. Qayergacha bora olamiz? Epicdan ham o'tdik. Epicdan pulni o'tdik. Ye, lekin легендарный ga bora olmadim-ku. Ye, chiling chiling, o'sha sanga tushgan chiling chiling tushdi menga. Va zonaga boramiz, bu chiling chiling qo'yib kelamiz. Kuchaytirish kerak maksimum. San eng ko'p qaysi qancha beryapti? Eng ko'pi. Nima? Ba'zanga borsam ko'raman. Manda 300 ga beryapti eng ko'pi. Hozir ularni kuchaytiramiz, bola, полностью. Давай, yana bitta kuchaytiramiz. Yaxshi. 400 ga beryapti endi. Yana otib ko'ramiz, bolalar, yoki 200 ga qilganim yaxshimi auramni? 200 ga qilamiz hozir auramni, bolalar. Давай, ketdi. Bola, bizada 225 ga bo'lib ketdi. Даже reverse ham tayyor bizaniki endi. Reverse qilmasdan oldin нормальный brendlarni olib turib, Amichda o'tib ketishimiz kerak. Amich 100 million pul yig'yapti уже. 100 million dollar. Nima? Tushunmadim. Легендарный ga bora olamizmi, yo'qmi? Epicdan o't oldik, yaxshi. E, легендарный ga ketmadim-ku. 10 ga tushdi. Нормальный. Да, yana otamiz. Давай. Dahshatli 100 ga birini tushsa borku, bo'ldi, Amich yutqizgan kuning. Yutqizasan aniq. Легендарный ga boradim endi. Ketdi. Common, Uncommondan o'tdik, Rare'dan ham o'tdi, Epicdan ham o'tdik. Легендарный. Uy! Buzolmadi lekin легендарный. 35 ga. 35 ga oldim. 35, endi kuchaytirib ko'ramiz. 140 million puli bor chiqdi. 140 million. Yebat. Menda 200 million pulim bor. Yaxshi. Ana aurani olish qancha edi? Reverse 75 midi? Maniki reverse'ga tayyor, o'zi ham как раз. Ye, reverse qilaman. Давай, bola, reverse qilamiz. Oppa. Reverse ham tayyor, pul ham tayyor, bolalar. Oppa. Yaxshi, 175 millionligini oldim. Bunisi boshqa gap. Trallaletta trallani ham qo'yamiz. Ha, pullarni yig'amiz lekin mana yangi olib kelgan 35 galik kuchaytirish kerak endi. Sekundiga qancha beradi deb o'ylaysizlar, bolalar? 1 million beryapti sekundiga, 1 million. Ma senga. 1 million 100 ming. Zo'r. Endi aurani kuchaytirish kerak bo'ldi 220. Endi keyingi reversimiz 3,5 millionda bo'ldi. Давай, нормальный aurani kuchaytirib olaylikchi. Bo'ldi, bizning auramiz 1 milliondan o'tib ketdi. Demak, endi otib ko'ramiz. Amir уже otishga ketib qolibdi-ku. E, ko't, шустрый buni. Давай, qaysi zonagacha bording sen? Necha million? Kuching necha million? 1 million? Qani, qaysi zonagacha? Легендарный aniq buzib o'tamiz bu safar. Amirchi Amirchi ketidan boryapman men hozir. Qay Amirchi o'talammi, yo'qmi, ko'ramiz. O'tdim-ku sandan. O'tib ketdim-ku sandan. 21 ga tushdi. 21 ga. Давай, ozgincha kuchaytiramiz. 1,5 million qilib qo'yay qaytyapti. Bo'ldi, auramizdan 2 million bo'ldi. 2 millionga o'tib ko'ramiz. Qani, qaysi zonagacha? Легендарный dan mifik zonagacha borsak kerak. Merkuriy kirdi o'yinga. Ye, бля, 3% bosib yuboribman. Ye, ba, 3% bosib yuboribman valla. 1,7 ga tushdi shunday. Давай, давай, давай. Bosib turish kerak ekan, полностью oxirigacha. Давай, qani 100% qilamiz. Yaxshi, 100%. Qaysi zonagacha boramiz? Oppa, uy, buni uchini qaranglar. Lucky Blockda uchini qaranglar, bolalar. 2x. Oppa, yaxshi, легендарный. Uy, мифик ozgincha qoldi. Hozir ko'ramiz nima tushar ekan. Uy, 32 ga, нормальный 32 ga tushdi. Yana bitta o'tamiz, давай. 1 millionlik bir bermaguncha bosamiz. Oppa. Buni gap. Давай. Rare'dan ham o'tdik, Epic'dan ham o'tdik. Легендарный dan ham o'tdik. Yaxshi. Qaysi? Qanaqa variant? 92 ga. Yepa, 92 ga oldim. Бля, пиздец bo'ldi, 92 ga oldik. Endi buni kuchaytiramiz. Rainbow mutatsiya bor, Rainbow. O'zi ham 2 milliard pulim bor, 2 milliard. Eba, 2 milliard pulim bor. 2 milliardga hozir kuchaytirsam, buni дохуя pul beradi-ku. Qancha berib deb o'ylaysan sekundiga? Sekundiga qancha berib deb o'ylaysan? Amir? Qancha berib deb o'ylaysan? Kam lekin. Talpa Differo bilan sotib yuboramiz. Qancha deb o'ylaysan? Yo, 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 adashding. 40 million emas. Uni kuchaytiramiz. Nima? Qancha deb o'ylaysan? Вообще, вообще qilashganing ham yo'q. Yo, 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 kelib ko'rasan zonamga? Kelib ko'r bitta zonamga. Ko'rasan keyin qancha berayotganini. Qara, 15 milliard pulim bor, shundan bilsang bo'ladi. 15 milliard pulim bor. 17 milliard. 26 milliard. Oy, ko'rdingmi? 1,5 milliard beryapti sekundiga. Bo'l, aurani hozir 3,5 millionta qiladi, reverse qilib yuboramiz bolalar yana. Bo'ldi, reverse'ga ham tayyor bo'ldi mana, reverse'ni ham bosib yuboramiz. Dang, pulimiz qara, 13 milliard. Keyingi narsani olamiz. Keyingisi qancha edi? 8,5 milliardlik bo'ldi. 100 kadan beradi sekundiga. Да, 100 kadan endi yig'ib tashlaymiz. Oy, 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 bu qanaqa bu? Butun o'yinda egallab oldimi? Katta bo'yicha вообще katta ekan mana narsasi. Bu endi qancha edi o'zi? 3,5 millionmidi? O'zi 3,5 millionga easy kelamiz bola. Easy. Qancha puli bor ekan ko'ramiz hozir. 35 milliard? Bu kod bir nimalar qilib o'tiribdi. Yeba. Qo'ymasa bo'ldi hozir biz. Шустрый. Indamay o'tirishiga qaramanglar uni bolalar. Yomon o'ynayapti u. 3 million bo'ldi. 3 million, 3,5 million, 4 million, 4,5 million bo'ldi. 5 million почти. Oppa, 5 million bo'ldi. Yaxshi, bo'ldi, 5 millionga o'tib ko'ramiz endi. Qanaqa bir tushar ekan hozir ko'ramiz. Dang. Qani nima, qanaqa, qaysi zonagacha boradi deb o'ylaysizlar bolalar? Otamiz 100%. Dang. Amish 100 bo'ldi ishqilib. Hozir tugatamiz, Amish, hisoblaymiz. Hisoblaymiz hozir. Epic. Легендарный. Мифик. Uy, мифик ka keldim. Nechga? Dragon Canyon. 50 ga. Yana bitta otaylikchi, 50 ga juda нормальный roq emas-da. Bizni men 100 gadan ko'p kutdim lekin. 100 ga, 100% ketdi. Мифик дай. Oppa, мифик zona. Yaxshi. Iltimos, dahshatdan tushib ber. Uy, Tralledon. 111 ga мифик. Bo'ldi bola, Tralledon oldik. Buni kuchaytirib, mana shu ikkalasini kuchaytirib, Dragon Canyonga kuchaytirib, Amich ditib qo'yamiz hozir. Qani zona tushiraylikchi 100 millionga. Yaxshi, soqqalarni yig'ib olamiz tez. Qancha pulimiz bor shunda bizani hozir? 1,5 trillionim bor mani. 1,5 trillionim bor. Mayda kerak emas brainrotlar bor. Buni olib tashlaymiz. O'rniga esa Tralledon va mana buni qo'yamiz. Dragon Canyonning ikkalasini. Tralledonni kuchaytiraman maksimumga qancha berar ekan sekundiga hozir ko'ramiz. Vallahi videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmanglar. Ебать. Amir, qancha beryapti deb o'ylaysan? Amir, qancha beryapti deb o'ylaysan? Voy, бля, bo'ldi, hisoblaymiz. Amir, qarasan. Qani 290 milliard bor, kuchaytir, tezlash. Tezlash uka. 50 million degan keyingi reverse 50 millionda. Kuchaytirdingmi, bo'ldimi? Tezlash. Hozir man dashi kuchaytirsam, sen tichaverasan ishtoningga. Ben kuchaytirdim. Bo'pti, Zaynoba, yig'ilurma. Kuchaytirmayman, bo'pti. Qani, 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 qani. Qani, qani. O, 1,5 milliard, почти 2 milliard, o 2 milliard, 12 milliard bo'ldimi? Kuchaytirasanmi, yo'qmi? Iye? Tigroliniya fruit 12 milliardmi? Tezlash, kuchaytir. O'g'irlayman hozir 50 rubl tashlab. Kuchaytirasanmi, yo'qmi? Ne? Hozir men kuchaytiraman bo'lmasa. Turan, bergin, 1 trillion kerak. Bir. Ye, 1 trillion? Bergin, bergin, bergin. E, kuchaytir, e, kuchaytirsaning-ku, yema. 5 trillionim bor, beraymi? 10 trillionim bor. Ha, bo'pti, Zaynab ki. Vay. E, kuchaytir. E, e, долбоёб, 30 ta yutishing aniq kunda. Men kuchaytiraman, sen kuchaytiraversan. Bergin, E, men kuchaytiray? bergin, Yebamisan? Tamam. Ey, бля. Zaynab, долбоёб. Bo'ldi, bo'ldi, amicha kuchaytirib bo'pti. 3 trillionni bor ekan, давай kuchaytir, amicha kuchaytirishni kutyapmiz. A, bu kuchaytir, Zaynab. E. Bo'ldi, bo'ldi, amicha ham kuchaytirib bo'pti. 127 milliard beryapti. Mana ular ikkisi qo'shsa. Короче, sanakini borini 150 milliard deb hisoblaymiz. 150 milliarding bor sani. Qani endi manakini ko'ramiz. Manakini bitta o'zi 145 milliard. Mana unikichi, mana mana. E, mana bu Tranida 35 milliard. Mana ikkalasi 170, 180 milliard bolalar. Buni kuchaytirsam hozir 1 trillion sekundiga beryapti. 1 trillion. Vallahi, короче, men qarab olsam yana har doimgidek videoga like bosib, kanalga obuna qo'shib, amicha yutqazdi bolalar. Kelib ko'rishguncha.